Assalomu alaykum, azizlar. Biz yana bir ishimizni o'z nihoyasiga yetkazdik. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda darvozaxona va shapkalarni qilib berganmiz. Mana, azizlar, darvozaxonalar shaxmat fasonida bo'lgan va pastki qismlariga navolardan qo'yilgan va o'rtalariga kosmoslarimizdan qo'yib berganmiz. Azizlar, eslatib o'taman, joyning kvadratdan tunkaning kvadrati ko'proq ketadi. Chunki tunkaning bukilishi va ustma qatilishi ham bor, shuni ham inobatga olib qo'yamiz. Ayrimlar joyning kvadratini hisoblab olyapti. Unday emas, azizlar, joyning kvadratdan tunkaning kvadrati ko'proq ketadi. Chunki tunkaning bukilishi va ustma qatilishi ham bor, shuni ham inobatga olib qo'ying. Mana, ichkari shapkalarni ham ko'rishingiz mumkin. Ichkari shapkalari ham xuddi shu shaxmat fasonida bo'lgan va pastki qismlariga navolar qo'yilgan. Juda ham go'zal holatda qilib bitirgan, bitirilgan. Ko'rishingiz mumkin. Mana, choksiz tarnolarimizdan ham qo'yib berganmiz. Azizlar, choksiz tarnoning metri 70 ming so'mdan bo'lmoqda. Agar choksiz tarno xizmati kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram va WhatsApplarimiz ham bor. Ha, azizlar, biz Samarqand, Sirdaryo, Jizzax bo'ylab ham ish boshladik. Shu yerdan bo'lsangiz ham ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram va WhatsApplarimiz ham bor. Azizlar, ishimizni ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirib qo'ying. Bu videoni uyga tunka fon qildirmoqchi bo'lib yurgan tanishingizga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.